O'rtoq. Ya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsanmi? Yo'q, har kuni qilib yurgan ishim. Oldin repetitsiya, keyin to'yga harakat. Assalomu alaykum. Hech hayotda childirma chalganmisiz? Mana. Hop, hop, gir tashlaganmiz. Ha, siz Jamshidsiz a? Jamshid. Men ham yerdan chiqqan qo'ziqorin emasman, tushundingmi? Pulni qaytarib. Sen Kelavermaganingizdan keyin do'cha yeb qornim aldab o'tiribman. Do'chaga hali vaqt emasmi? Tug'ilgan kuning bilan. Rahmat. Baxtimga sol. Xonamga sutli qahva olib kir. Xo'p bo'ladi. Xavotir olma. Ishlaring yurishib, advokat bo'lib ketsam, restoraningga sponsorlik qilaman, uka. Men o'zimga tegishli bo'lgan narsani olib ketgani keluvdim. Qahvani kimga olib boryapsan? A? Qahva kimga? Xo'jayinga. Shirin shakar farzandlarimiz bo'ladi, xudo xohlasa. Xuddi shamol singari mani yorim tashlab ketar, yetim bola singari ajratolmay oqnima qora, ergashdim seni ketingdan, bemor bo'lgan tuyg'ularim xor qildim. Mazasi yo'q ekan hozir kasalxonada. Sen hech qachon, hech qachon sevmagansan meni. Sen doimo, doimo o'ylaysan o'zingni. Tag'in haqqa, tag'in tegishli joyga berib yuboribdi. Hech qachon sevmagansan meni. Sen doimo, doimo o'ylaysan o'zingni. Bo'shading ishdan. Jamshidga Bo'shsan. O'ylaysan o'zingni. Bilmayman, negadir qornim tepa qismi og'riyapti. Qayoqqa ketyapmiz? Bu syurpriz. U qiz seni sevadi. Yana o'zing bilasan. Tag'in haqqa, tag'in tegishli joyga berib yuboribdi. Sen bu yerga ishlagani kelganmisan? Yo, telefonda gap sotganimi? Menga o'xshagan tekin klientlaring ko'payapti, Allohu akbar. Iya. Gaplashamiz, yeb qo'y ovqat. Hop, yeb qo'y. Parhez qilinyaptimi? Parhezlar joyida, hammani o'zlari nazorat qilyaptilar. Dorilarini ichdim. Ichdim, ichdim. Sevgi nima bilmaysan, orzu havas qilmaysan, xorlangan bu yuragimga men azob berishni sevasan. Xohlaganda kelasan, xohlaganda ketarsan, pok bo'lgan bu tuyg'ularimni o'yin qaror qilasan. Sen hech qachon, hech qachon sevmagansan meni. Sen doimo, doimo o'ylaysan o'zingni. Sen hech qachon, hech qachon sevmagansan meni. Sen doimo, doimo o'ylaysan o'zingni. Xonamga sutli qahva olib kir. Xo'p bo'ladi. Sevasan o'zingni. Uzr aka. Dadam olamdan o'tgan. Mayli, men boray qo'shni. Hazillashdim. Eng chiroyli qiz sensan. Xayr. Bo'pti. Bo'pti, tusha qol. Voy, qanaqa tushaman? Yordam bermaysizmi? Kecha o'zingiz yo'qotmadingizmi? Qanaqa uzuk? Kumush. Ha, kumush uzukmi? Ko'zlari ham bor-a? Sen hech qachon, hech qachon sevmagansan meni. Sen doimo, doimo o'ylaysan o'zingni. Sen hech qachon, hech qachon sevmagansan meni. Sen doimo, doimo o'ylaysan o'zingni. Bir kishilik hojatxonada ikki kishi. Nima qilyapsizlar? Menga o'xshagan tekin klientlaring ko'payapti, Allohu akbar. Iya. Gaplashamiz, yeb qo'y ovqat. Hop, yeb qo'y. Ha, siz Jamshidsiz a? Jamshid. Qayoqqa ketyapmiz? Bu syurpriz. Kecha o'zingiz yo'qotmadingizmi? Qanaqa uzuk? Kumush. Ha, kumush uzukmi? Ko'zlari ham bor-a? U qiz seni sevadi. Yana o'zing bilasan.